assalomu alaykum aziz do'stlar aziz obunachilar kanalimizga xush kelibsiz ramazon oyida o'zbekistonliklar nechi kun dam olishligi aytib o'tildi prezident farmoniga binoan joriy yil ramazon hayiti bayramida barcha xodimlar ketma ket 3 kun dam olishi kutilmoqda unga ko'ra 10 aprel chorshanba ramazon hayiti kuni 11 aprel payshanba barcha uchun qo'shimcha dam olish kuni 12 aprel juma olti kunliklarga qo'shimcha dam olish kuni besh kunliklarga esa o'n uchinchi aprel shanbadan ko'chirilgan dam olish kuni o'n uchinchi aprel shanba barcha uchun ish kuni o'n to'rtinchi aprel yakshanba barcha uchun dam olish kuni ma'lumot uchun ramazon oyining o'ttizinchi kuni to'qqizinchi aprel seshanba kuniga to'g'ri kelmoqda demak agar yangi oy ko'rinishi o'zgarmasa unda ramazon hayiti o'ninchi aprel chorshanba kuniga to'g'ri keladi agar yangi oy ko'rinishi hozirgi taqvimdan farq qilib qolsa unda dam olish kunlariga ham o'zgartirish kiritilishi mumkin deyilmoqda xabarda aziz do'stlar kommentariyada o' fikringizni yozib qoldiring videoga layk bosing keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun esa kanalimizga obuna bo'ling sog' u salomat bo'ling